2022 yil inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yili deb nomlanishi yurtimizda ushbu tamoyil asosida amalga oshirilayotgan ishlarning uzviy davomi bo'ldi. Surxondaryo viloyatidagi viloyat bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazida davolanayotgan kichkintoylar holidan xabar olinib, ularga bayram sovg'alari ulashildi. Surxondaryo viloyat bolalar ko'p tarmoqli tibbiyot markazi 380 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, ayni paytda gematologik kasalliklar bilan og'rigan bemorlar ham davolanmoqda. O'tgan yil davomida shifoxonada yurak nuqsoni bo'lgan 9 nafardan ortiq bemorlarda, shuningdek bolalar o'rtasida uchraydigan tug'ma oshqozon ichak trakti bo'lgan 12 nafardan ortiq bemorlarda ilk marta murakkab jarrohlik amaliyotlari o'tkazildi. Shu yilning o'zida Toshkentdagi mutaxassislarimiz bilan birgalikda ochiq holatda yurakda operatsiyalarni o'tkazdik. Bolalarda birinchi bor bunaqa operatsiyalar o'tkazildi. 9 nafar bolaga o'tkazdik. Rejalashtirganimiz hozir xuddi shu operatsiyalarni davom ettirish. Bundan tashqari mutaxassislarimizni Toshkentdagi markazlarga o'qishga yuborish. Ular kelganda bu yerda bizni mutaxassislar bilan birgalikda operatsiya qilishdi. O'rgatildi, birgalikda ish olib borishdi. Endi o'zimizni mutaxassislarimiz u yoqqa borib o'rganib kelgandan keyin o'zimizni mutaxassislarimizni kuchi bilan shu yerda operatsiyalarni ham yo'lga qo'yishmoqchimiz. Bundan tashqari oshqozon ichak tizimidagi rivojlanish nuqsonlarida shu paytgacha qilinmagan operatsiyalarimizni shu yilning o'zida yo'lga qo'ydik. Bu oshqozon ichakdagi ikkilanishlarni, anorektal sohaning norasoliklari, atriziyalari deb yuritiladi. Bularda Girshpun kasalliklarida, diafragmal churalarda, mana bu hammasida operatsiyalarni yo'lga qo'ydik. Bu bizni o'zimizning mutaxassislarimiz ishtirokida va tibbiyot akademiyasining filialining mutaxassislari bilan birgalikda bu operatsiyalarni shu bo'linmada yo'lga qo'yamiz. Yana bir muhim jihat shuki, o'tkazilgan murakkab jarrohlik amaliyotlarining barchasi ijtimoiy ko'mak doirasida amalga oshirilgan. Bu yurtimizda inson qadr qimmati nechog'lik ulug' ekanligidan dalolat beradi. Inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yilining ilk kunlaridanoq viloyat hokimi boshchiligida mutasaddilar shifoxonadagi bemorlar holidan xabar olib, ularga bayram kayfiyati ulashishdi. 75 nafar bolajonlarga bayram munosabati bilan sovg'alar taqdim etilishi esa nafaqat bolajonlarga, ularning ota-onalariga ham bir olam quvonch bag'ishladi. Xalqimizda bola podsho degan yaxshi naql bor. Rostdan ham bolalarning kulgichlarida butun olam shodligi mujassam. Aslida yangi yil va uning mo'jizalariga ishonadigan bolajonlar ushbu bayramni shifoxonada kutib olishgan bo'lsa-da, ko'rsatilgan bu e'tibor va e'zoz ularning bemor ekanliklarini birdan bo'lsa-da unutishlariga xizmat qildi.